Diqqat, tadbirkor va haydovchilar! Endilikda biznesingizni rivojlantirish uchun ishonchli hamkor Changan yuk mashinalari. Atigi 43 million so'm oyiga to'lov qilib, siz o'zingizga yuk mashina xarid qilishingiz mumkin. Qolgan summani esa 1 yildan 5 yilgacha kreditga yoki 1 yildan 2 yilgacha рассрочка ga xarid qilishingiz mumkin. Bu mashinalarga gaz ballon o'rnatilgan, ya'ni yoqilg'i xarajat ancha tejamkor. Bu sizning foydangizga ko'proq degani. Zamonaviy qulayliklar esa alohida e'tiborga loyiq. Konditsioner, yozda salqin, qishda qulay. Elektr oynalar bir tugma bilan boshqariladi. Gidravlik rul, yengil va oson haydash. Bundan tashqari, kuchli va chidamli dvigatel, katta yuk sig'imi, mustahkam kuzov, shahar ichida ham, uzoq yo'llarda ham ishonchli. Eng muhim ustunlik: to'liq servis, qo'llab-quvvatlash. Ehtiyoj qismlari har doim mavjud. Xizmat ko'rsatish markazlari bor. Har qanday texnik muammo tez va oson hal qilinadi. Sizning ish jarayoningiz to'xtatib qolmaydi. Bu oddiy mashina emas, bu sizning biznesingizni daromadga aylantiradigan vosita. Hoziroq ekranda ko'rsatilgan telefon raqamlari bilan bog'laning.